odam xursand qildi, sababi o'zbek palovi, o'zbek oshxonasini dunyoda o'zi mana deylik tanishishni boshlashmoqda. O'sha odam eng xursand qilayotgan narsasi shu. Qandoq tomondan bu street food deydimi yoki bo'lmasam mana yaqinda festival Turinda bo'lib o'tadi, slow food festivali bo'ladi. Ana u yerda ham o'zbek oshi haqida ba'zi bir ma'lumotlar berib o'tiladi. Bu street food bo'ladimi, slow food bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, o'zbek oshxonasi haqida tanishi, o'zbek palovi haqida bilishi boshlamoqda butun dunyo va albatta bu quvonarli hol. Yevropaning ba'zi bir katta-katta shahar davlatlariga borganimizda boshqa millatlarning oshxonasi yoki restoraniga nisbatan o'zbek oshxonasida xo'randalar kam bo'lar edi. O'zbek oshxonasini shu mahalliy aholi hali uncha eshitmagan, o'zbek palovi haqida unchalik bilmagan degan dalolat edi. Mana bunday ro'yxatlar deylik yoki bo'lmasam ko'rsatkichlar, ma'lumotlar albatta o'zbek palovini, oshxonasini dunyolarning boshqa bir davlatlarida ham eshitishga sabab bo'ladi.